Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi sonda Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida yuz bergan va ko'pchilikning e'tiborini tortgan favqulodda hodisa tafsilotlarini taqdim etamiz. Bugun ijtimoiy tarmoqlar va nufuzli axborot agentliklarining diqqat markazida 36 yoshli O'zbekiston fuqarosi Xayrullo Ibadullayev turibdi. Uning o'z hayotini xavf ostiga qo'yib ko'rsatgan jasorati nafaqat insoniy burch, balki haqiqiy qahramonlik namunasi sifatida baholanmoqda. Bugun biz ushbu voqeaning bizga ma'lum bo'lgan barcha rasmiy tafsilotlarini bir sahifaga jamladik. Voqea Sankt-Peterburg shahrining Neviskiy tumanida ko'p qavatli uylarning birida sodir bo'ldi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 7 yoshli bolakay 7-qavatdagi ochiq deraza yonida planshet o'ynab o'tirgan va ehtiyotsizlik oqibatida pastga sirpanib ketgan. Bola dastlab deraza karniziga, ya'ni tokchasiga osilib qolgan. Aynan shu soniyalarda hududda xizmat vazifasini o'tayotgan uylarda xizmat ko'rsatuvchi pudrat tashkiloti xodimi Xayrullo Ibadullayev vaziyatni ko'rib qoladi. U zudlik bilan bolaga deraza ichiga kirishini aytib baqirgan, biroq jismoniy kuchi yetmagan bola qo'llarini qo'yib yuborgan. 7-qavatda, ya'ni taxminan 22 metr balandlikdan qulayotgan inson tanasini tutib qolish jismoniy jihatdan o'ta og'ir va xavfli harakat hisoblanadi. Shunga qaramay vatandoshimiz bolani qo'llari bilan tutib qolishga muvaffaq bo'ldi. Zarbning kuchi shunchalik yuqori bo'lganki, natijada Xayrullo Ibadullayevning qo'l panjalari va qovurg'alari singan. Shifokorlar xulosasiga ko'ra, agarda ushbu to'qnashuv bo'lmaganida, yosh bolaning omon qolish imkoniyati deyarli mavjud emas edi. Hozirda 7 yoshli bolakay reanimatsiya bo'limida, shifokorlar va uning ahvolini barqaror deb baholashmoqda. Bolaga oyoq sinishi va ichki a'zolarining jarohati aniqlangan. Shuningdek, ma'lum qilinishicha, bola autizm xastaligi mavjud bo'lib, u maxsus inklyuziv markazga qatnaydi. Voqea sodir bo'lgan vaqtda bolaning onasi xonadonning oshxona qismida bo'lgan va farzandini yo'qolganini oradan 10 daqiqa o'tgach payqagan. Qahramonimiz Xayrullo Ibadullayev 36 yoshda bo'lib, u hozirda shifoxonada zarur tibbiy muolajalarni olmoqda. Rossiyaning ommaviy axborot vositalari, jumladan 78.ru portali ushbu jasoratni alohida e'tirof etdi. Mahalliy ma'muriyat va jamoatchilik vakillari tomonidan O'zbekiston fuqaroni davlat darajasida taqdirlash takliflari ilgari surilmoqda. Ushbu voqea barcha ota-onalar uchun jiddiy ogohlantirish bo'lishi lozim. Mutaxassislar yuqori qavatlarda yashovchi oilalarga derazalariga maxsus himoya vositalarini o'rnatishni qat'iy tavsiya etishadi. Zero baxtsiz hodisalarning oldini olish doimo hushyorlikni talab etadi. Biz o'zimiz kanalimiz nomidan Xayrullo Ibadullayevga tezroq sog'ayib ketishini tilaymiz va uning mardligini yuksak qadrlaymiz. Bu voqea yuzasidan o'z fikr-mulohazalaringizni izohlarda qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling va eng so'nggi tasdiqlangan yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.